Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kerakli xabarlar berib boriladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va videoyimizni manfaatli deb bilsangiz, ko'pchilikka yetib borishi uchun birgina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qonunchilikka ko'ra, kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi berilishi joriy etilgan. Bolalar nafaqasining har oylik miqdori quyidagicha etib belgilangan. 3 yoshdan 18 yoshgacha bir nafar farzand uchun 250 ming so'm. 3 yoshgacha bo'lgan bitta kichik farzand uchun 325 ming so'm. Oilaning ikkinchi farzandi uchun qo'shimcha 150 ming so'm. Oilaning uchinchi va undan keyingi har bir farzandi uchun 100 ming so'mdan. Shuningdek, yolg'iz fuqarolarga farzandi bo'lmagan yoki barcha farzandlari 18 yoshdan katta bo'lgan kam ta'minlangan oilalarga oylik 380 ming so'm moddiy yordam tayinlanadi. Ma'lumot uchun, bolalar nafaqasi 18 yoshgacha bolalar uchun 12 oygacha to'lanadi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Ushbu ma'lumot Telegramdagi huquqiy axborot kanalidan olindi.